Mana shular, mana Real Madrid hamda Barselona. El Clasico. Ana Mbappe. Jamaliddin, o'zbekchasiga Qamariddin. Hakam o'zimiz andijonlik Makkan Jo'ra. Omma aytib qo'yay. Mo'sosiramasdan o'ynash. Oyoqqa tepish yo'q. A tepgandan keyin a a a deyishmagin menga. Мужик cha o'yin bo'lsin. Tur yo'qol. Mo tarafi tushsa sen o'ynaysan, mo tarafi tushsa sen o'ynaysan. Xullas qo'y yog'i. Ye. A o'zim boshlab beraman. Qaqa ketdi? O'zi andijonliklar tepsa zaminga chiqib ketadi. E, Marsdan telefon qilishyapti. Ha, bizni topimiz edi, tepvoringlar. Bo'ldi, ana tushyapti, tushyapti. Azizlar, o'yin boshlandi. Ana, maktab bolasini chalishdi. Yo, men koptok o'ynadim, bugun men koptok o'ynadim. Men VAR ko'raman, men VARga ishonaman. Ha, videoni qo'yib yuboringlar. Ya bu sensor emasmi? Ha, nagli penalti-yu. Penalti! Mono poyasda dava Bigon bilan zangil bo'l. Top qarshisida Rafinia zarba, gol! Yigit futbolchi bo'ladi. Ha, tuyoqqa chiqib qon qilding. Omma o'yin qichiq bo'ldi. Hamma charchagansanlar. Flavisni banishnisdan ichib olish. Mana senga qulpinayligi, mana senga mahitoligi, mana senga anorligi, mana senga yangi chiqqan dushes, ya'ni nokligi. Kechirasiz, Flavisning yangi chiqqan nokligini qayerdan topsam bo'ladi? Любой magazindan topsang bo'ladi. Apto aptimi kuydirib, nozlana nozlana. Ikkinchi taym boshlandi azizlar. Top bilan Mbappe. Penalti a favore Real Madrid. Ana xolos. Boshlovchi yo'q, menda shtraf qildi Kunde. Top lopida Mbappe zarba gol! Ana tuyoqchilar shousi bo'lyapti azizlar. O'yin 1-1 hisobida yakunlandi. Kelish endi bitta rasmga tushib qo'yaylik. Senlar futbol o'ynaysanlar, ana tashinchasi it mishiq bo'ladi. Mambo.